rasululloh sollallohu alayhi vassallam uylarining modali aysha onamizning xonalari to'sha qayerdaligini ko'rishingiz mumkin va bu original uylar hisoblanadi ko'rib turganingizdek bu joyda payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam jon berganlar ularni qabrlarini shu yerda qazib ularni shu joyga dafn qilganlar aysha onamiz shu uy ichida yashab o'zlarining yotoqlarini u tomonga o'tkazadilar otalari abu bakr siddiqni ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabrlari yoniga dafn qiladilar keyinchalik umar ibn hattob ham ularning yonlariga dafn qilinadi aysha onamiz xonani bir tomonini parda bilan yopadilaru va bu tomoniga o'zlari yotadilar lekin u xonaga har kirganlarida hijob kiyib kiradilar aysha onamiz aytadilar bular mening erim bu esa otam lekin umar ibn hattob menga qarindosh emas va men xonaga hijobsiz kirishga uyalaman deganlar